O'zbekiston! Olg'a! Assalomu alaykum, O'zbekiston, порядочные мужики, достойные мужики, yaxshimisizlar? Qadrdonlar, yaqinlar kelib, qarindosh urug'lar kelib xabar olib ketyapti. Alhamdulillah. Shu munosabatdan mana akam kelibdilar Toshkentdan. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmon aka, o'zbekistonlik bir ikkita yaxshi-yaxshi akalarim bor edi. Bittasi kishi qoldi. Bir ikkita joylarni kontrakt qilganlarim birdan uzib ketdi. Shu kishi uzmay uydagilarimdan, akalarimdan, onaxondan bir nimani uzmagan ekanlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat aka, sizdek akalar ko'paysin. Gap bo'lishi mumkin emas. Mani yana ommaga chiqib ketgan, hamma gap so'z bo'lib ketibdi. Chiqib eshitdim bu narsani. Man O'zbekistonga o'zim kelganman, o'z oyog'im bilan o'zim. Mani hech kim chaqirmagan. Man hech kimdan gapiga kirib, hech kimning gapini quloq solib kelmaganman shu yoshgacha. Shu bu yoqdan keyin ham shunday bo'lib ketadi. Faqat ota-ona, akani gapiga quloq solingan bo'ldi bu hayotda. Kimdir gapiga quloq solinmagan. O'zim kelganman. Nimaga kelganman? Mani ishongan xalqim yoniga, mani ishongan, mani kutgan xalqim yoniga, janglarimni kutgan xalqim yoniga O'zbekistonga kelamanda, bir ikkitasini O'zbekistonni ko'zini yoniga mazasini qochirib qo'ygan kelgan edim. Mana janjal qilyapmiz, chiqdik mana, alhamdulillah. O'zbekiston, sizlarning duolaringiz bilan mana ozodlikka chiqdik. Главный, mana akalarim bilan ko'rishdik, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, gapiring, nima gaplaringiz bu O'zbekistonga? O'zbekistongami? Mana gapim nima? Faqat yigitlarni omadini bersin. Gap yo'q. Uka, borlaringga shukur. Siz yog'ingizda mana rosa ozgina qiynashdi odamlar, lekin biz u narsalarga e'tibor bermaymiz. Yo'limizda davom etamiz. Sizday ukam borligidan faxrlanaman. Nima qiyin kunlar bo'ladi, aka. Alloh sinov beradi boshga. Bu joylardan chiqib ketish kerak. Odamlarning gapiga parvo qilmaslik kerak. Biza Malayziyaga turgan paytimiz bir narsani niyat qilib qo'ygandik. Mana Tailanddan zal ochamiz. Gapirilib qilinadi. Aka, Tailanddan мужик lar uchun bepul zal ochib beradi. Uni bo'yniga qo'yilgan, uni qo'l taylangan. Bu narsa qilinadi. Yo'qmi, aka? Aytildimi? Qilinadi albatta. Bo'lishi mumkin emas. Поддержка ni bosinglar sizlar. Davom etamiz. Kelgan joydan davom etamiz. Gap yo'q. Qayerdaki to'xtagan bo'lsa, o'sha yerdan undan ham zo'r davom etamiz. Просто ba'zi insonlar ko'rib qo'yish kerak bo'lgan narsalarni ko'rsatib qo'yamiz. Faqat поддержка qilasizlar, biz esa mana shunday достойный ukalarimizni, xudo xolasa, yonida bo'lamiz, aziz yurtdoshlar. Gap yo'q. Gap. Alloh rozi bo'lsin. Gap. Shahzodjon, oxirgi yomon kunlarimiz shu bo'lsin. Bundan buyog'iga faqat yorug' kun, yaxshi kun bo'lsin. O'zbekiston! Olg'a! Sida bo'ronlar tinadi demang, birovning tulporin minadi demang, bir kuni yiqilib sinadi demang, sinmaydi yigitning mardi, sinmaydi.